Salom do'stlar. Bugun akam bilan kim birinchi Snickers yesh o'ynaymiz. Kim yutqizsa, yutgan odamni xohlagan narsasini olib beradi. Pulingiz bormi o'zi? Uni nima olib berar ekanman-da? Men bittasi sizga. Bittasi menga. 1 2 3. Siz yeyapsizmi yo yutib yuboryapsizmi? O'rtoqlar, ozginagina yutqizdim. Keyingi videoda nima yeb ko'raylik? Kommentariyaga yozib yuboring.